şu insan otup gitkenden kiyen şu 2-3 günün içinde super kirin çayk. Bilesler kanaka bir korkunçili halat bugün onu bilen. Bahram hikaye ettiler ki ucinge yaktı mı? Baydı bir yok. Sen ucini küçüğünü kameradan taşkarı bugün cahide işletmeseken sen. Fakat yine kamera yakılgen de yine ucini küçüğünü ve maharatini korsatarken sen. Siz haksız. Bu gelişu. Lekin cinayi gelişu. Ve siz bu cinayi gelişu. Kısman şirik. Yaşlar gen sabah bolardı. Ce hama rahbarilerin hama etkenlerini ne kanuni bu sef. Mayıl yakış korunamadık. Kımaslık gerek. Yani bu için ben bundan umurumu ahire için minnettar bulamam. Kayısır olarak bu bana amagen. Biz Lola'nı öldürüş için yuvargen katılımız. Yani Tohir Kesayidov katılıktan baş tartadı. Ve şuna kılıp her bir aktör Bahram Yakubov'da kinasıda çıkıştan aldın. Bahram'a ki soksele, uçsele ayamazdı. İş için, iş doğru kılış için. Ben otamiyem ayamayım. Ben şunu kodlamam, dediler Bahram'a ki. O şey çıkıp gitken videoları bile bağlı bugün izahlar yazmıyorlar. Adam otup gitti, buldu. İlacı bu ise dua kıpıyla. Bundan sonra aynen hazır kıldım. Bütün hype otup gitiş için. Kanalıga ve New York'a, Atlantika okeanına hoş geldiniz. Bugünkü video arkali men sizlerge rejissör Bahram Yakubov hakkında gapirib bermoqchiman. Bilasizlar ki yakında bu rejissör olamdan o'tdi ve savol tug'iladi. Nima uchun ben şu insan o'tib ketgandan keyin şu 2-3 gün içinde mana shunaqangi bir video qilmadim ki şu insan hakkında. Çünkü ular bilan şahsan tanıştık ve juda ham demek ularga nisbatan bo'lgan hurmatim katta edi. Bu narsani aynan hozir qildim. Butun hype o'tib ketish uchun. Ya'ni butun hamma yangiliklar hozir Bahram Yakubov haqida va hozir agar mana shu videoni qo'ysam, shundoqqina minglab odam ko'radi. Menga bu narsaning keragi yo'q. Men xohlaymanki, bugungi video orqali sizlarga Bahram Yakubov bilan qanaqa tanishganman va nima uchun men undan umrimi oxirigacha minnatdor bo'laman. Qaysi kinolarda men rol ijro etganman, qaysi rollarga u meni olmagan, nima uchun olmagan, nima uchun ba'zi bir aktyorlar uni yomon ko'radi va yaxshi ko'rishadi bir xilda va qolaversa ularning qaysi gaplari men uchun hayotiy bir dars tarzida qolgan va haligacha mana shu ularning gaplariga men amal qilgan holda o'z ijodimni olib boraman. Mana shu haqida bugungi video. Bahram Yakubov. Bu insanın cüdem yakıştan işler. Super Kirin Çayk, Sık Diana kinoları, Baht Üçün Milyon, zor zor kinoları alınken. Fatima ve Zuhra. Bülasılar kanaka bir korkunçili halat bugün umbilen. Biz bu halatı hazır yapırmayımız. Çünkü bu bunu şahsi işi ve şahsi hayatı. Biz bunu icadını yapıramız. 2011 yılda Cihangir deyen bir yigit Bahram ekibilen bunlar hemşe işlerdiler. Bunlar hudoşnik bir rekviziti bölüp işlerdi. Bu bana taklif kapalı. Dedi ki, bana Bahram Yakubov yenge layıha başlamakta kinanın namı Macruh. Bana şu kinaya ben tavsiyatı görüşüm bugün sana. Eğer de Bahram ekibilen sohbet açıp görüldü, sizlerin oku görürsen, proba bölüldü. Eğer de bunlar bana şu probada sana utkisi gene, kigin demek ki sen bana şu kinada rol icra edişim bugün. O şu payıda ben Zebo Navruzova'nı Borular kinasıda, Cihangir Fazimov'u 100x100 kinasıda, bazı bir kinalarda ben demek rol oynardım, lakin aktörlükte ce hali kilişme geldim. Kızıkçam içeri yoktu çünkü ben o zaman kopram şu yurist ve tercüman tarzıda kurardım çünkü içeri kızıkçam yoktu. Lakin Bahram Yakubov'da kinaları ve hamma demek şey, bütün icadı ben gücüdem yokardı. Çünkü bu insanla işlep görüş ben için bir katta icadi eksperiment edin. Geldim Bahram Yakubov'a, stüdyolarına. Bunlarla sohbetleştik. Bunlarla senaryeni verdiler. Ve Macruh'taki işte, asasi kahramanın ortağı buladı. Eğer de esirli olsa asasi kahraman kamağından çıkan peyde onu ortağı kutu buladı. O şu ortağı da rolünü ben oynayışım gerekti. Oxup gördüm senaryeni.
Sizler beni cüzdem yaktı, lakin bu ben oynayan adamın rolü bana Rasensin için yakmadı. Çünkü kana kadar bir o şey rolü bilen cinimizi doğru kemen bilse hem böyle. Lakin Bahram Eke bana aynen şu rolü kuretken idi. Ve proba gittiğim payetimde bana tapşara verdiler. Ve ben bacarışken hareket kılıp gördüm. Bahram Eke ayıttı ki ucinge yaktı mı? Ben dedim yok. Ucini şu rolü kuretsem mi? Yok. Demek ki elliyim mesela. Ben dedim ki belki burada başka rol görersiniz. Şunu da Bahram Eke ayıttı ki belki tergavçı rolü. Belki. Ve proba tapşar kurgen ben. Şundan iki gün Bahram Eke ayıttı ki aynen tergavçını sen oynayın. Kunu belgelendi, o şekilde vardık ve şaşan bunu insan esine çıkmıydı. Ruvu da tapamadık Siyomke'ye ve taşmini padvalda alışkı doğru geldim. Siyomke Ceray'ın şunun hakkında başlandı, aldığında profesyonel aksiyor, Ucuk Okut Günal'da oynayken Gülen Emrisimler Atabek ve İkerem de şu iki Tirgi Uçun'un rolünü şunun hakkında oynayıp gittik. Bu şapayette Bahram Eke şunun da kameranı uçurduladı. Aytılı ki yordamçıları vardı, Liza degen, Elizaveta Karali. O'zbekiston xalq artisti Yayir Abdullayev devrlari. Bularga aytdilarki, Liza, nima uchun professional bo'lmagan aktyorlar professionallardan ko'ra yaxshiroq o'ynayapti? Qanaqa bu zamon keldi? Nimaga teatralni tugatganlar bunday o'ynamayapti? Deb ularga aytgandim, lekin meni maqtamagan. Keyin syomka tugagandan keyin aytdilarki, "Sen meni esimda qolding. Xudo xolisa boshqa loyihalarga ham chaqiraman. Men adashibman." Sen katara rol veriş gerekiydik yani. Sen ozini küçüğünü kameradan taşkarı bugün cahide işletmeseken sen. Fakat yine kamera yakılgen de yine ozini küçüğünü ve maharatini kurtarırken sen. Bana iyiydi sana psikolojiyini bildim. Ki yenge kinoya elbette sana ben çakıramam. Dediler ve macruh kinoasını koruyan bu seyle gerek. O şehirde demek şu küçüğünün rol bugün. Ve maharamaki improvizasyonu yaman kurardı. Böyle ki improvizasyonu dediğin nasıl çünkü yakmazdı. Ulay etdi. Hiç narsa menga oshishi kerak emas. Men eshitganman, hattoki Murat Rajabovga ham ular tanbih berganlar kerak emas menga improvizatsiya shu ssenariyda bo'lgan narsa o'ynab bersangiz bo'ldi. Improvizatsiya bo'lishi mumkin qachon? Qachon siz agarda o'sha rejissyor vazifasini bajarib bo'lgan bo'lsangiz. Keyin mana bu narsani aktyorskiy dubl deyishadi. Xo'p. Shundan keyin demak, syomka tugagandan keyin men aytdimki, Bahram aka shu bitti joyini qo'shib yubormoqchi edim deb gapi bor ekan. O'sha mani qahramonim. Ssenariyda yo'q edi, lekin shu narsani qo'shib yubordim agar iloji bo'lsa. Qanaqa joy ekan? Esingizda bo'lsa, suhbat jarayonida men tergovchi va bosh qahramon demak, o'sha yerda u demak, jinoyatchi. U yigitni boshlig'i bundan oldin ko'plab odamlarni aldab ketgani haqida bizga aytganimizdan keyin bu demek bosh qahramon aytadi ki demek bu kelishuv ekan de. Mana boshlig'im tergov qilinglar degan joyda men demek qo'shimcha qilgandim. Siz haqsiz. Bu kelishuv. Lekin jinoiy kelishuv. Va siz bu jinoiy kelishuvga qisman sheriksiz. Shu gap qo'shib qo'ysa maylimi Bahrom aka? Chunki bu kino orqali biz ko'rsatyapmizki qanaqa yomon va yovuz tergovchilar va huquqni muhofaza qilish organlari va qanaqa u bechara. Bular ham chunki tergovchilar ham o'z vazifasini bajaryapti-da. Chunki yoshlarga ham saboq bo'lardi. Hamma rahbarlarni hamma aytganlarini noqonuniy bo'lsa ham, mayli yaxshi ko'rinaman deb qilmaslik kerak. Aks holda rahbarlar bilan mana shu joylarda balki rahbarsiz. Mana shunaqangi tergov jarayonida paydo bo'lib qolishlari mumkin degan shundoqana saboq berib qo'yardik yoshlarimizga desam, Bahrom aka aytdiki, yaxshi fikr. Keyin boshqatdan olamiz deb o'sha joyini qo'shib qo'ydik. Bundan keyin yondiradi, kuydiradi kinosida. Men Lova bilan birga rol ijro etganman. Rostini sizlarga aytaman, hech qanday bu joy bu narsani men aytmaganman hech qaysi intervyuda, lekin o'zimning shaxsiy kanalimda bir narsa aytishga haqqim bor. Yondiradi, kuydiradi kinosida men rol o'ynamaganman. Meni xarakterim qanaqa bo'lsa, o'sha xarakterim orqali Bahrom aka mana shu kichkirgina qahramonchani yaratib qo'ygan ssenariyda. Shuning uchun qahramonimni ismi ham Otabek bo'lgan. Esingizda bo'lsa, o'sha Lola bilan bo'lgan suhbatda bu yerda umuman hech qanaqa aktyor bo'lmagan. Bu yerda men Otabek Mahkamov bo'lganman. Har tomonlama o'sha meni personalityim deydi. Bu narsani ingliz tilida, ya'ni meni shaxsiyatim shunda. Afsuski, yoki baxtimga. Bundan keyin men ikkita kino o'ynadim. Bahrom Yoqubov
demek başçılıkta yani majruh ve yandıralı küldürdü. Şundan ki ki Bahram Aka aytdilar ki mana endi sen katta rolge tayyorsan deb Jodigar kinosida bosh anti qahramon roliga mani taklif qilgan. Sodiq degan bir yetlaslar Otabek Musayev bilan birgalikda o'ynaganmiz. Maydim Otabek Musayev ham o'rtog'i bo'lib o'ynasam ular mendan katta-ku. Masalan hech qisi yo'q. Sen ham sochlaringni oqartiramiz, sen ham yoshingni katta qilib qo'yamiz deyishgan. Va o'sha kinoga mani taklif qilishgan. Esimda bo'lsa, Jodigar kinosida men odam o'ldirishni maslahat bergan advokat rolini o'ynaganman. Ikkita ayolni o'ldirishni maslahat bergan holda. Rol bunga juda ham yoqqan, chunki juda ham chuqur rol bo'lgan. Yovuz odamlarni rolini o'ynash nihoyatda qiziqarli nima uchun? Chunki har bir odamni ich-ichida albatta yovuzlik bo'ladi va mana shu yovuzlikni agarda men teleekranlar orqali ko'rsatib bersam, nimaga olib kelishini? Mana shunda yovuzlik. Balki odamlar o'sha yovuzligini kontrol qilishi, ya'ni nazorat qilishni boshlashadi va mana shu yovuzlikni tashqariga chiqarmasligini xohlashadi. O'z vaqtida Mironov degan aktyor bo'lgan, unga savol berishgan. Har qanday yomon va yovuz odamning rolini bemalol o'ynaysizmi degan, shunday degan. Agarda men mana shu yovuz qahramonimni hayotda advokati bo'la olmasam, uni hech bo'lmasa bitta yaxshi tomonini topa olmasam, men uni rolini hech qachon ijro etmagan bo'lar edim. Menda ham xuddi shunday. Har bir o'ynagan yovuz qahramonimni real hayotda advokati bo'lolsamgina mana shu rolga men rozi bo'lardim. Nima uchun Sodiqni roliga men demak rozi bo'ldim Jodigar kinosida? Chunki u ha yomon va yovuz odam edi, lekin u o'z do'stini qutqarmoqchi bo'ldi. Boshqa o'sha kinodagi syujetda iloji ham yo'q edi. Afsuski juda ham og'ir va jinoyatona maslahat berdi, lekin uni bittagina maslahat, bittagina vazifasi bor edi. Qadrli do'stiga yordam berish. Shuning uchun qahramonning ismi ham Sodiq edi. O'sha kinoda hammasi zo'r bo'ldi, chunki Bahrom aka menga bo'lgan ishonchlari zo'r edi. Butun hamma epizodlarni zo'r qilib oldik va eng oxirgi final epizodda soat 9 da kechqurun olishni boshlaganmiz. Odabek Musayev bilan o'sha eng oxirgi epizodida, ya'ni biz Lolani o'ldirish uchun yuborgan qotilimiz, ya'ni Tohir Kasaidov qotillikdan bosh tortadi va bizga do'q qo'qsa qiladi. Agar mana shu qizga bir narsa bo'lsa, men o'zim militsiyaga murojaat qilaman deb. Mana shu epizodda nimagadir eplashim nihoyatda qiyin bo'lgan. Nimagadir, chunki u yerda men vahimani ko'rsatishim kerak edi. Shunda men Bahrom aka aytdimki, Bahrom aka, agarda odam haqqi yurist bo'lsa, ich-ichidan u hech qanaqa vaziyatda vahima qilmaydi. Desam, menga vahima qilgan yurist kerak. Dedilar va ertalab soat 5 gacha o'sha 2-3 minutlik epizodni biz tasvirga tushirganmiz. Bahrom aka oxiri Otabek Musayev charchab ketgan va Otabek Musayev shunda ketgandi, uni o'rniga Bahrom aka o'tirib, mana shu kun planim syomkasi bo'layotgan paytda aytib o'sha joyda biz ertalabgacha o'sha epizodni olganmiz. Agar e'tibor bilan o'sha epizodni qarasanglar, mani ko'zim va Otabek Musayev ko'zi qip-qizil. Nimaga? Chunki biz shunaqa charchab ketganmiz, uyqumiz kelgan, lekin Bahrom aka shu epizod men xohlagandek olinmaguncha u demak chiqmaydi. Ana shundan. Bundan keyin undan-da katta rol bo'lgan bu Men yulduzman kinosida. O'zi u yerda faqatgina bosh ancha qahramon bo'lganman, lekin mana gapiradigan tekstim bosh qahramonnikidan ko'ra ko'proq bo'lgan. Shunaqa bo'lib qolgan ssenariy bo'yicha ancha qiynalganmiz. Chunki eng boshida u yerda ham shunaqa bir vahimani qolaversa, o'sha yerda bir ozgina mashina haligi bir firibgarroq bo'lgan prodyuserni ko'rsatib berishim kerak edi. Esimda bo'lsa, qahramonim haligi bu oxir profession defoa deyiladi degan joylar bo'lgan. O'sha boshida sal qiynalganman va Bahrom akadan zo'r gaplar bo'lgan. Agarda hozir men aytgan vazifani qilmaydigan bo'lsang, hoziroq uyingga yuboraman, chunki biz tog'da syomkani qilamiz. A o'rningga men kecha yoqmaydigan bitta aktyor bor, o'shani hozir o'shanga telefon qilib qo'yinglar, ertaga o'sha kelsin deb qo'yganlaridan keyin va o'sha Men yulduzman kinosini bosh qahramoniga men o'sha paytda endi minnatdor bo'lganman, hozir ham minnatdor bo'laman. U aytganki, Bahrom aka keling, Otabek bilan ertalabgacha ishlayman va unga mana shu rol bo'yicha kerakli demak maslahatlar beraman degan va ertalabgacha haqiqatdan biz shug'ullanganmiz va menga u o'z o'sha ssenariy bo'yicha o'sha qanaqa harakatlari bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni men unga ko'rsatib berganman, u esa menga o'z maslahatlarini bergan. Xullas, qaron, Men yulduzman kinosida o'sha menga yoqmaydigan aktyor emas, aytdim, men o'ynaganman. Bu kino qanchalik yaxshi yomon chiqqanini siz ko'rishingiz mumkin va baho berishingiz mumkin. Bir kuni Buxoroda bir universitetda ijodiy uchrashuvga borgan paytimizda bir qiz o'rnidan turib aytganki, nimaga siz xontaxta kinolarda chiqyapsiz?
Axir mana yaqinda ko'rdim men Yulduzman degan kinosini. Bu axir yaxshi emas-ku. Hech qanaqa bir madaniyatimizga, madaniyatimizga, mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi degan kino deganda men aytdimki, sizga savol. Siz bu kinoni boshdan oxirigacha ko'rdingizmi? Ha, dedi. Demak, u kino sizga yoqibdi. Shaxsan men agarda menga birorta kino yoqmaydigan bo'lsa, men o'sha 10 daqiqasini yoki 15 daqiqasini men ko'rdim, menga o'sha yoqmaydigan joygacha yetib bordim, demak men shundoqini o'chirib qo'yaman yoki boshqa kinoni ko'rish boshlayman. Siz bu kinoni oxirigacha ko'rdingizmi? Demak, bu kino sizga yoqibdi. Demak, bu kinodan keyin ya'ni men Yulduzman kinosidan keyin Fatima degan kinoga men taklif qildim-da, Bahrom aka. U yerda shu ikkitagina epizodim bor edi. Zarina Nizomiddinova bilan esingizda bo'lsa, restoran boshlig'ini o'ynagandim. O'sha yerda Bahrom aka iltimos qildiki, mana bitta gapim bor-da, har bir qahramonga birorta kinoda mana shu gapimni albatta aytkizaman. Bu safar bu qahramon sen bo'lasan. Qanaqa gap ekan desam, oila bu muqaddas narsa, dedi Bahrom aka. Mana shu gapni albatta aytib o'tishing kerak. Va o'sha yerda aynan shunaqa, demak, gapim bor edi. Va keyinchalik Farhod va Shirin kinosida ham kichkina bir epizodda men o'ynagandim. Bahrom aka shunaqa bir talabchan aktyor bo'lganlarga, shunaqa bir talabchan rejissyor bo'lganlarki, ulardan biz hamisha qo'rqib turardik. Nimaga? Birinchidan, shunaqa bir aktyorlar borki, O'zbekistonda tekstini yodlamasdan keladi. Suflyor bilan ishlaydi. Ya'ni kamera orqasidan bir odam shunaqini unga aytib turadi. U demak bu yerda turibdi. Nima uchun keldingiz? Nima uchun keldingiz? Nimaga menga shunday qarayapsiz? Nimaga menga shunday qarab turibsiz? Deb unga aytib turadi-da. Menimcha qanaqasiga ular rol ijro etadi? Teatrni ishdan bitirib, bunaqa aktyorlar men bilmasdim. Hayron qolardim. Bahrom akaning kinosida bunaqa hech qachon bo'lmasdi. Hamma xalq artistimi, kim bo'lishidan qat'i nazar, teksti zo'r bilishi shartida. Aziza Bigmatovani yaxshi taniysizlar, Chechan rolini ijro etgan, shu ayol bilan birgalikda biz Men Yulduzman kinosida rol ijro etgan paytimizda tekstimiz katta edi va yodlab yotibmiz. Keyin Aziz Pamitlaki, balkim haliga kimdir yordamidan foydalanarmiz desa, "Yo, Bahrom akani bilasiz-ku, qanaqa? Yo, yo, Bahrom aka ruxsat bermaydilar." Va shuna qilib har bir aktyor Bahrom Yoqubovni kinosida chiqishdan oldin teksti boshidan oxirigacha nafaqatgina yodlab olgan holda, yodlab o'sha teksti tushunganidan keyingina kamera yoqilardi. Bahrom aka so'ksalar, urushsalar ayamasdi. Bahrom akaning zo'r gaplari bo'lgan. Otabek xafa bo'lma degan. Bir kuni o'sha Jodigar kinosida o'sha epizodda ertalabga chiqib ketgan paytimizda. Manda bir hayotiy shiorim bor degan Bahrom Yoqubov. İş uchun, ish to'g'ri qilish uchun. Men otamni ham ayamayman. Mana shu qadamman, dedi Bahrom aka. Shuning uchun men senga munosabatim juda ham zo'r. Men seni hurmat qilaman. Ham aktyor ham inson sifatida. Lekin men bergan vazifani bajarmasang, sen bu rolni ijro etmaysan. Kerak bo'lsa bundan oldin olingan epizodlarning hammasini qirqib tashlayman. Shuning uchun biz Bahrom akaning oldiga kinoga rol o'ynagan kelganimizda biz bemalol garchilik bilan kelmasdik. Biz xijolat bilan qo'rquv bilan kelardik. Va bu juda ham yaxshi. O'sha xijolat va qo'rquvning nomi mas'uliyat deydi. Mana shunaqangi mas'uliyatni Bahrom Yoqubov o'z aktyorlarida tarbiyalagan. Menimcha agarda Bahrom akaning hayotida o'sha qo'rqinchli voqea bo'lmaganida, sizlar bilasizlar qaysi voqea. Uni kelajagi, ijodiy kelajagi juda katta bo'lgan bo'lardi. Chunki u olgan kinolar o'sha sifat hozirgi kunda menimcha yetishmayapti. Shuning uchun ham ko'plab aktyorlarimiz yoki shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida yoki Dubayda ish qilib yoki boshqa ish qilishadi. Lekin o'zini hurmat qilgan aktyorlar o'zbek kinoni tark etishmoqda. Afsuski. Chunki professional rejissyorlar nihoyatda kam. Aynan Bahrom aka bilan ishlab men bildimki, agarda kino zo'r chiqqan bo'lsa, avvalambor bu ssenariy albatta hammasi zo'r, o'sha ssenariylar zo'r bo'lishi kerak albatta, g'oya. Lekin agarda aktyorga to'g'ri vazifa qo'yilmagan bo'lsa va agarda aktyordan mana shu vazifa talab qilinmagan bo'lsa rejissyor tomonidan, u hech qachon yaxshi kino bo'lmas ekan. Shuning uchun agar kino zo'r chiqdimi, demak rejissyor zo'r ekan. Nemirovich Danchenko degan odam bo'lgan. O'sha shunday degan. Aktyor bu stul yoki taburetka. A rejissyor esa mana shu stul va taburetkani kerakli joyda qo'yishi bilish kerak. Taburetka bo'lsa, demak bu oshxonaga qo'yish kerak. Stul bo'lsa, demak bu zalga qo'yish kerak.
Mana shunda. Bahrom aka shunaqa bir samimiy, talabchan va falsafasi chuqur inson bo'lganligi, ular bilan biz telefonda soatlab gaplashardik. Soatlab gaplashardik. Ko'rishgan paytda bir ta kafe restoraniga borganda soatlab o'tirardik. Men bu insonni hech qachon unutmayman. Agarda 50 ga yaqin kinolarda o'ynagan bo'lsam va mana shu insonni boshchiligida 5 ta 7 ta kinoda o'ynagan bo'lsam, mana shu 5 ta 7 ta kinoyim meni eng zo'r deb bilaman. Nafaqatgina muvaffaqiyat nuqtai nazaridan, balki bilim nuqtai nazaridan. Chunki aynan o'sha paytda men juda ham ko'p narsa o'rgandim. Mana shu kinolar menga zo'r tajriba berdi. Qolaversa bilasizlar, Germaniya faylasufi Yogan Gyotani yaxshi gap bo'lgan. Hayotda eng asosiy haqiqatlardan biri bu tajriba. Mana endi mana shunaqangi tajribali rejissyor bizni o'rtamiz, bizni oramizda yo'q. Men shu insonni xotirasiga bag'ishlab birga tushgan rasmimizni qo'yib post yozganimda iltimos qildim ko'pchilikdan. Iltimos, uni o'sha shaxsiy hayoti bilan, o'sha chiqib ketgan videolari bilan bog'liq bo'lgan izohlar yozmanglar. Odam o'tib ketdi, bo'ldi. İlacı bo'lsa duo qilib qo'yinglar. Joylar jannatda bo'lsin. Juda shunchalik nafratlar to'la bo'lsa, hech narsa gapirmanglar, boshqa postimni ko'ringlar deb aytdim. Baribir yomon narsa yozishdi. Menimcha har qanday davlatda har qanday bo'lgan qiyinchilik bo'lishdan oldin kimidir ayblamaslik kerak. Men shunday deb o'ylayman. Odam o'zida xato qidirish kerak. Mana oyim rahmatli Ranoxon shundaydirdilar. Hayotda qanaqa yomon vaziyat bo'lishidan qat'i nazar san bilan hamisha shunsa bilginki, faqat sen aybdorsan. Boshqa hech kim aybdor emas. Albatta Bahrom aka o'zlari aybdor. O'zlari o'sha bo'lgan voqeasida. Lekin biz kimmiz unga baho berish uchun? Biz ham oddiy odammiz. Ular bemalol yuribdilar degan gap ham bo'lmagan. Ular o'sha bu hayotning o'zida mana shu dunyoning o'zida bu ular juda katta azob yeganlar, juda o'sha payt yuraklari bilan jiddiy muammo bo'lgan va o'zlarini o'zlari yetishganlar albatta. Bu albatta tabiiy hol. Hozirda ular yo'q. Shuning uchun sizlardan iltimos, ushbu videoni tagiga birorta yangi negativ va so'kinarli kommentariy yozishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ringlar. Biz kimmiz, kimgadir baho berishga. Men hurmat qilgan aktyor Johnny Depp yaxshi gap bo'lgan. Hech qachon birortasiga baho berishga harakat qilmanglar. Sizlar bilmaysizlar, u odam qanaqa vaziyatga tushib qolganki, u shunaqa qo'rqinchlik ishni bajarganligiga. Shuning uchun iltimos, hech kimga baho bermaylik. Bu narsa yomon narsa, qo'rqinchli narsa, bu narsa bizni faqat negativ fikrlashga olib kelishi mumkin. Shuning uchun bu odamni yaxshi tomonga eslaylik. Bizga qoldirib ketgan zo'r kinolarini. Savol sizlarga. Hozirgi kunda Bahrom Yoqubov olgan kinolar bormi yoki yo'q? Mana shu kinolarga o'xshagan sifatli kinolar bormi? Sigdianaga o'xshagan kinolar, Fatima Zuhraga o'xshagan kinolar bormi yoki yo'qmi? Shaxsan men bilmadim. Mana xabarim yo'q. Oxirgi 3-4 yil davomida. Agar sizlarning xabaringiz bo'lsa, iltimos, ushbu video tagida sharh sifatida qoldiringlar, men ham ko'ring, men ham bilay. Chunki men faqat oxirgi paytlari faqat chet el kinosini, ko'proq Ispaniya va Fransiya kinolarini ko'rishga harakat qilaman. Chunki u yerda juda bir chuqur falsafiy ma'no hamda rejissyorlarning ishini shunaqa ko'rib turaman va aktyorlarni nihoyatda professional ijrosini. Endi gapim oxirida men shu narsani aytmoqchi edimki, Bahrom akani joylari jannatda bo'lsin. Ularni oila a'zolariga ben sabr tilayman, chunki turmush o'rtoqlarini, qizlarini, o'g'illarini shaxsan yaxshi taniyman va ularga sabr tilayman. Chunki ularning oilasida juda katta yo'qotish, a o'zbek kinosida esa undan-da katta yo'qotish. Chunki bunaqa odamlar, afsuski, bunaqa professional odamlar, afsuski, nihoyatda bizni ijodiy hayotimizda o'zbek kinosida nihoyatda kam. Gapimni oxirida bir ispaniyalik yozuvchi bo'lgan, men buni juda ham hurmat qilaman. Ramon de Camimor degan. O'shani shunday gapi bo'lgan. Eng qo'rqinchlik o'lim bu unutilgan bo'lish.
Ben umid kılaman ki Bahram Yakubov'un icadını ular bizge kaldırıp gitken zor kinolarını biz unutmayız. Ve albette istep duramız. Xudo xolasa Bahram Yakubov'a o'xshagan profesyonel rejissörler O'zbekistonda ko'payadi degan umiddaman. Mana shunaqangi sal qayg'ulik bugun sizlarga video tayyorladim. Agarda kimdir kayfiyatini buzgan bo'lsam, men uzr so'rayman. Chunki odatda sizlarga motivatsiya, yaxshi kayfiyat va birorta qiziqarli joylar haqida aytib berishga harakat qilaman. Lekin bugun ustozim, men hurmat qilgan insonim va fikrdoshim Bahram Yakubov haqida va ular bilan qanday ishlaganligim haqida gapirgim keldi. Mana shunday. Agarda mana shu videodan biror narsa sizlarga yoqqan bo'lsa, birorta fikr agarda yoqqan bo'lsa, ma'qul kelgan bo'lsa, iltimos bitta like sizlarda o'rgilib ketsin. Faqat dislike bilan adashirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Bu Mr. Otabek Interview. Bu yerda sizlar senzurasiz bo'lgan eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Qolaversa o'zim ham bergan intervyularni va Mr. Otabek Times. Bu yerda siz ijodimni ilk namunalarini va premyeralarini ko'rishingiz mumkin. Har ehtimolga qarshi mana shu ikkita kanalga ssilkani ushbu videoning tagida men qoldiraman. Va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanali. Agarda mana shu asosiy kanalimizga ham haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak iltimos hozirning o'zida mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor, o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe deb yozilgan. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Demak, uni ham bosib qo'ysangiz, demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda New Yorkda Atlantika okeanini shundoqqina qoshida, shundoqqina qirg'oqlarida ko'rishgandi, ko'rishguncha.